Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va biz muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun mana pul topar avtomobillarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. O'rtoqlar, ushbu avtomobilimiz hali bozorga chiqmagan. Eng asosiysi egalaridan, ya'ni dehqon akalarimizdan ekan do'stlar. Ushbu donfing avtomobilimiz zudlik bilan sotilar ekan. Hozir men sizlarga texnik holatlarini tanishtirib ko'rsatib o'taman. Do'stlar, ko'ringlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa. Mana ekranda egalarning telefon nomeri turibdi. Tezda shu nomerlarga aloqaga chiqaversa, sotilib ketmasdan do'stlar mana ulgurib qolinglar. Do'stlar, unday bo'lsa boshlayveramiz. Ushbu donfing avtomobilimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Endigina o'rtoqlar 92 ming kilometr yo'l yuribdi. Kraskalari ham top-toza. Petno rehtovkalari ham yo'q, xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olishlari mumkin deb ma'lumot berishyapti. O'rtoqlar, motor korobka ochilmagan, mostlarda ovoz yo'q. ZTR'imiz ko'rib turganlaringdek, ZTR'imiz razmeri, bortimiz razmeri do'stlar 280 ga eni 1.5 balandligi o'rtada 1.70. Konditsioner, rul gidravlika putlarigacha bor deyishyapti. Gaz, benzinda yuryapti avtomobilimiz. 65-talik temir, metan gazlari ham bor. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, balonlari 70-80% atrofida. Hujjatlardan muammo, kamchiligi yo'q. Yurib turgan, ishlab turgan, tayyor mashina, 1 so'm rasxot yo'q. Oladi, minadi deyishyapti. Mana xohlagan ustalarni olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib, mana olishaveradi deb ma'lumot berishyapti. Do'stlar, narxiga 9000 dollar kelishtirib beramiz deyapti. Agarda Oybiguz kanaldan ko'rib chiqdim desanglar, sizlarga o'rtoqlar chiroyli narxlarda qilib berishadi. Manzili do'stlar Farg'ona viloyati Toshloq tumanida turibdi ushbu avtomobilimiz. Do'stlar, sotilib ketib qolmasdan tezda mana shu ekrandagi nomerlar bilan bog'lanib, qolgan kamchilasini egalari bilan yuzma-yuz ko'rishib, tepasida turib mana baraka qilib olishinglar mumkin. Ushbu videoni o'rtoqlar mana shu Xitoy labi olaman deb yurgan yaqiningizga yuborib qo'yinglar o'rtoqlar. Mana yili yangidan ishga tayyordan do'stlar. Mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Aytgancha o'rtoqlar, sizlarda ham mobodo shunga o'xshash sotiladigan avtomashina yoki texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Juda ko'p obunachilarimiz Oybekjon shu kanalingizga qo'yib, ushbu avtomobilimizni sotib bering deb juda ko'pchilik iltimos qilishyapti. Mana obunachilarimizga reklama qilib berib, juda ko'pchiliklarnikini sotib, ishlarini bitirib beryapmiz. Agarda sizlarda ham shunday sotish istagida bo'lganlar bo'lsa, mana shu tepadagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha, xayr-sog', omon bo'linglar.